Selamun aleyküm. Yaxşı mısınız Onacan? Salamat mısınız? Sağolunuz yaxşı değil mi siz? Ne yordun diye Onacan? Hoz roboring, hoz bepul davlat. Hoz maosh, moshingiz bormi yo'q? Ha? Maosh qilib beraman. Hoz roboring, hoz davlat. Bepul davlat beraman, hoz. Qanaqa? Shunaqa dori berish kerakmi? Ha? Shunaqa dori beraman, onajon. Ha? Maosh qilib Sahovatdan anavi ham sahovatdan moddiy ham yordam beramiz. Mayli onajon, sizga o'sha doringizni ham olib beramiz. Sahovatdan yana moddiy yordam ham beramiz. Bepul agar hozir xohlasangiz, hozir banisiga olib boramanda, hozir davolattiramiz. Maylimi? Maylimi onajon, o'sha yerda dorisini ham o'zlari qilib qo'yadi. Maylimi? Boshqa Oborasaf hozir joylashtiramiz. Hozir o'ziga bepul davolat beraman. Xo'pdi? Sizga bepul boramizmi? Bepul davolat. Borasam menga o'sha yerda telefon qiling. Agar sal ana o'qisa o'zim boraman. O'zim boramanda ustida bir ana o'qisa. Moddiy yordam ham beramiz onajon. Tushundingizmi? Moddiy yordam ham beramiz. Hozir sizni banisiga olib boribdi, sizni bepul davolaymiz. Xo'pmi? Ikkalangiz zo'r bilan ikkalangiz banisiga olib boramiz. Banisiga olib borasam, yotqizasam, dorisini olib beramiz, dorisini. Nima xarajat bo'lsa, xarajat beraman. Chunki kasal. Har yarim soat bo'lib ketdi. Onajon, sizga dorisini ham beramiz. Olib boramiz, banisiga joylashtiramiz. Sizni bepul davolaymiz. Xo'pmi? Dorisini ham beramiz. Xo'p.